ana endi o'zgaruvchilarni dictionary turini ko'rib chiqamiz dictionary ham demak o'sha listlarga o'xshab ketadi faqatgina biz diksionarida o'zgaruvchilarni indekslarini biz o'zimiz kiritishimiz kerak bo'ladi ya'ni indekslangan o'zgaruvchilardan iborat bo'ladi dictionary mana bu yerda mana ko'rib turganingizdek demak list va ta farqli ravishda mana bunday figurali qavslarni ichiga yoziladi va indeksini ham bu yerga kiritish kerak bo'ladi ikki nuqtadan keyin bu yerda qiymati bu yerda esa indeksi ya'ni de de value. k deb nomlanadi bu yerda diksionariyda kni va bu yerda valuvi k valu mana shunday holatda saqlab olishimiz mumkin ixtiyoriy biror bir obyektni propertilarini ya'ni uni xususiyatlarini mana shunday ko'rinishda saqlab qo'yishimiz mumkin bo'ladi biz demak mana shu demak buning uchun bizga dictionary o'zgaruvchisi yordam beradi keling biror yani bir dictionary hosil qilamiz uning uchun demak yangi fayl hosil qilaylik. qilaylikb hop diksionary by dictionary diksionary hosil qilamiz D nomi ostida yarataylik keling keling misol uchun bizni o'zimizni kompyuterimizning parametrlarini yozadigan yani, demak dictionary bo'lsin bu demak birinchi navbatda de k yozamiz demak demak k keylarni kichik harf bilan yozganingiz ma'qul chunki kichik harflar bilan va xuddi buni yani, k kylarni o'zgaruvchini qanday nomlasak xuddi shunday nom bilan nomlaganingiz maqsadga muvofiq bo'ladi ya'ni qanaqadir probel qanaqadir simvollar ishlatish unchalik ham to'g'ri bo'lmaydi bul, chunki endi to'g'ri uh, vaziyat to'g'ri kelganda albatta foydalanishingiz mumkin chunki bu string turi string turida tü xohlagan narsani yozishingiz mumkin albatta ну uh, no, ko'proq mana shunday ko'rinishda imkon qadar yozishga tavsiya beriladi sababi qachonlardir uh, o'sha şey? uh, noto'g'ri simvollar orqali xatoliklar kelib chiqishini oldini olish uchun company company misol uchun op so, asus bo'lsin demak bu yerda sp sakkiz yadrli spudan iborat bo'lsin ramimiz demak 16 GB gigabayt bo'lsin ramimiz hop keling buni ham string formatda yozamiz g b va yana ishlab chiqarilgan yili ishlab chiqarilgan yili demak deb yozib qo'ya qolaman demak shunchaki yildan iborat bo'lsin keling misol uchun ikki ming yigirma bir bo'lsin bu yerda de demak vergul qo'yish esdan chiqib ketdi demak har bitta o'zgarishini kiritganimizdan keyin vergul qo'yishimiz kerak bo'ladi xuddi listlar kabi va endi buni xotirada qanday ko'rinishini biz qarab ko'ramiz bu yerga d qo'yamiz va f 5 tugmasini bosaman va mana dictionaryimiz ham xuddi list kabi faqatgina bu yerda de indekslar demak nomlangan holatda ya'ni raqamlangan holatda emas balki nomlangan holatda keladi mana u demak funksiyalarini ham ko'rishingiz mumkin e, mana shu funksiyalar bilan ham birin ketin tanishib chiqamiz ana endi bizga d dictionaryni biror o'zgarishsi kerak bo'lsin masalan keling componisini chiqarib ko'ramiz buning uchun xuddi listlar like kabi to'rtbircha qavuslar ichiga biz bu yerga company ya'ni mana bu keyinni kiritishimiz kerak bo'ladi keyinni debakni olib tashlaydik to'g'ridan to'g'ri ishga tushiramiz va mana asus bizga companysi ekranga chiqarildi company keyini demak qiymati bizga chiqarilmoqda yoki bo'lmasam shunchaki ramni chiqarib ko'radigan bo'lsak f5 tugmasini bosaman mana bizga ram ekranga chiqarildi bundan foydalanishda ham xuddi shunday foydalaniladi va o'zgartirishda ham demak xuddi shunday misol uchun yerni o'zgartirishimiz kerak bo'lsa ikki ming yigirma ikki masalan o'zgartirib ko'radigan bo'lsak ham demak faqatgina mana yerni o'zini o'zgartirishimiz mumkin mana yigirma ikkiga o'zgardi demak dishonarimizni ko'rinishi yoki ya bo'lmasam yangi bir element qo'shmoqchi bo'lsak bu yerda demak listdan farq qiladi ya'ni append funksiyasi bilan emas shunchaki yangi o'zgaruvchi nomi bilan kiritib bi, yuborsak u demak yangi qiymat kiritiladi keling misol uchun xotira xotirasini kiritamiz ya'ni storage storageni kiritadigan bo'lsak besh yuz masalan gigabaytli bo'lsin unda dini qiymatini chiqarib chop etib ko'ramiz demak comple pu ram year va oxirida mana storage indeksi ham hosil bo'ldi ya'ni storage o'zgarishi ham hosil bo'ldi bu yerga dictionarimizga qo'shildi bu demak yangi element qo'shish edi ana endi biror elementni o'chirish uchun demak xuddi shunday del funksiyasidan foydalanib ko'ramiz demak yer f5 tugmasini bosadigan bo'lsak mana yer o'chib ketmoqda yer demak o'chib ketdi xuddi shunday listlarda qanday bo'lsa xuddi shunday holatda demak foydalanishimiz mumkin ana endi buni o'zgaruvchilarni biz siklga tashlab ko'ramiz ya'ni sikl yordamida bu har bitta o'zgaruvchini demak ekranga chop etib ko'ramiz bu birozgina listlardan farq qiladi yani, for ke item in d deb ko'raylik dastavval demak bizga nima ekranga chop etiladi demak itemni qiymatini chop etadigan bo'lsak har bitta itemini F5 tugmasini bosamiz va bu yerda qarang bizga demak keylarini bizga chop etmoqda aslida bizga mana bu o'zgaruvchilarni o'z qiymati kerak lekin bizga keylarini bizga chop etmoqda demak dikshoninni to'g'ridan to'g'ri doğru for siklida aylantiradigan bo'lsak e, demak bizga mana bu yerda de, demak faqatgina keylarini bizga chop etib berar ekan ana endi biz o'zgaruvchilarni o'zini chop etmoqchi bo'lsak d mana bu yerga item deb yozamiz ya'ni dini o'sha kerakli item sanalyapti bu yerga o'sha itemni yozib qo'yadigan bo'lsak bizga demak qiymatlari ekranga chiqariladi mana demak itemni o'zini chop etadigan bo'lsak bu keylari va buni d item qilib ishlatadigan bo'lsak bu yerda demak qiymatlari e, ekranga chiqarilar ekan e, biz demak mana shu har bitta qiymatni bajarish uchun bitta usulni men ko'rsatdim bundan tashqari boshqa usullar ham mavjud keling misol uchun d nuqta kase funksiyasi mavjud bu kase orqali xuddi o'sha birinchi holatimizda faqatgina dinni keylarini bizga demak siklda sanab beradi demak buni mustaqil o'zingiz ko'rib chiqasiz valuis ham bor valuis esa faqatgina dinni valularini sanab beradi bizga biz esa hozir demak itemsini items funksiyasi ham mavjud mana shu funksiyasini ko'rib chiqamiz items funksiyasida bu demak ikkita qiymatdan iborat bo'ladi itemsimiz demak birinchi key va valuidan iborat bo'ladi ikkalasini ham ekranga chiqarib ko'ramiz demak key vergul valui fpsh tugmasini bosib ko'radigan bo'lsak mana demak company birinchi keyimiz ekranga chiqarilmoqda va keyin mana xuddi shu keyni valuisi demak bu yerda ikkita qiymat bilan sanashimiz mumkin fol sileen ya'ni d items bilan itemslarini mana shunday keylarni alohida valuesini alohida qilib demak bizga ajratib beradi mana shu funksiya demak qolgan funksiyalarini demak o'zingiz ko'rib olishingiz mumkin demak xuddi shunday listlar kabi dida ham demak langs tushunchasi mavjud ya'ni print len d deb yozadigan bo'lsak len d deb yozadigan bo'lsak unda bizga ekranga buni uzunligini ya'ni nechta elementdan iborat ekanligini bizga ko'rsatib beradi xuddi listlar kabi bu funksiyamiz ham demak bizda mavjud ana endi keling biz elementlarni chaqirishni boya ko'rib chiqqan edik misol uchun print d o'zgaruvchi emas biror bir qiymatini ekranga chiqarib ko'ramiz yani ramini chiqarib ko'radigan bo'lsak unda mana o'n olti gegabayt bizga ekranga chiqarildi chop etildi ana endi biz biror bir yo'q o'zgaruvchi qiymatini bu yerga yozadigan bo'lsak misol uchun budstorag yo'q storage o'zgaruvchisi yo'q buni biz ekranga chiqarib ko'radigan bo'lsak bizga xatolik chiqariladi key error storage ya'ni storage keyli o'zgaruvchimiz yo'qligini bizga ko'rsatmoqda bu yerda xatolik chiqaradi va dastur ishini to'xtatadi shuning uchun e, biz demak dastur ish to'xtamasligi uchun ya'ni biz buni agarda storage mavjud bo'lmasa ham davom ettirib ketishimiz uchun demak get funksiyasidan foydalanishimiz mumkin get funksiyasi d dan keyin demak nuqta get deb yozamiz va storageni qavslar ichiga olamiz mana shuni demak ishlatib ketadigan bo'lsak f 5 tugmasini bosamiz va bizga mana non ya'ni storageni qiymati yo'q ekanligini bizga ko'rsatmoqda non qiymat chiqarmoqda hech qanday dastur ishida xatolik yo'q shunchaki demak agar storage mavjud bo'lmasa diksionariymizni ichida de, demak non qiymatini qabul qilib ketadi bu yerda biz default qiymatini ham kiritib ketishimiz mumkin keydan keyin vergul bilan demak defaultni qiymatini yozib qo'yishimiz ham mumkin misol uchun defaultni ikki yuz gigabayt bo'lsin fph tugmasini bosamiz va mana ikki yuz gigabayt chiqarilmoqda ya'ni storagni qiymati yo'q keling biz bu yerga endi storageni yozamiz storage, storage. qiymatini yozadigan bo'lsak besh yuz gigabayt deb ana endi storage o'zgaruvchisi mavjud ana endi qaysi qiymatni demak ekranga chiqarar ekan mana bizda mavjud bo'lgani uchun besh yuz gigabayt ya'ni mana bu mavjud qiymatini bizga chop etmoqda demak mavjud bo'lsa mana bu qiymatni oladi bu funksiyamiz mavjud bo'lmasa demak ikki yuz gigabay ya'ni kirit oldindan kiritib qo'ygan default qiymatni olib ketar ekan bu ham demak foydalanishimiz uchun eng kerakli funksiyalardan biri hisoblanadi bilan qolgan funksiyalarni o'zingiz mustaqil ko'rib chiqishingiz mumkin mana bu yerda demak barcha funksiyalari mavjud mana shu bo'limda demak o'zingiz har birini sinab ko'rib chuqurroq demak ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi